Şükürlerde kundalik.com platformasından faydalanış qiyin kechayotgani, xususan fayllarını yükləş, to'lovni amalga oshirish bilan bog'liq muammolar yuzaga kelayotgani ota-onalarning e'tirozlariga sabab bo'lmoqda. Tan olib aytish kerakki, buni ko'pchilik tasdiqlaydi. Xo'sh, agar rostdan ham platformada muammo bo'lsa, bunga sabab nima? Muxbirimiz vaziyatni o'rgandi. Başta kiralmaganmiz, ko'p vaqtda kirganmiz, login parol so'ragan. O'qituvchidan qayta-qayta so'rab, keyin kirganmiz, login parol. To'g'ri, ba'zida qanaqadir kod parol o'tib qoladimi, boshqatdan kirib, anaqa qilishimizga to'g'ri keladi. Siz deb asal orqaga qovatdimi? Qulay. Kundalikomga joylashtirish ham oson. Boshida ozgina qiynaldik. Yo'lga qo'yvaguncha, o'rganguncha. Ko'rib turganingizdek, fikrlar turlicha. Hali ham mazkur tizim tufayli tushunmovchiliklar yuzaga kelmoqda. Aksariyat yurtdoshlarimiz tizimdan foydalanish bilan bog'liq muammolar borligini tasdiqlashgan bo'lsa, ayrim ota-onalar va o'quvchilar tizimdan foydalanishda muammolarga duch kelishmayotganini aytishdi. Xo'sh, muammo nimada? Ayrim ota-onalarning ta'kidlashicha, o'quv yilining o'rtasiga kelib, kundalik.com tizimida uzilishlar ham uchramoqda. Elektron jurnalni hozir kunda o'sha texnik tomon ozgina o'sha tezkorligi yoki ma'lumotlarni yuklashda yoki ma'lumotlarni qabul qilishda jarayonda sekinlik bo'lgani bir vaqtda bir necha insonlar kirganligi anaqasidan chiqib ketdi. Bu bo'yicha texniklar bilan biz hozir kunda muzokaralar o'tkazamiz. Xalq ta'limi vazirligiga elektron jurnalni texniklari bilan gaplashganimizda serverni quvvatidan kelib chiqib bu narsalarni hozir yanada kuchaytirish masalasi ketyapti. 2 kun muddat ichida bu narsa bartaraf etiladi. Bilamiz, kundalik.com tizimi ishga tushganda 2 yoki undan ortiq farzandi maktabga boradigan ota-onalar bitta telefon orqali barcha farzandini ro'yxatdan o'tkazish imkoni bo'lmayotgan edi. Mutasaddilarning aytishicha, ayni paytda ushbu muammo bartaraf etildi. Yana bir ma'lumot, o'tgan o'quv yilida tizim uchun to'lov 9200 so'mni tashkil etgan bo'lsa, joriy o'quv yilidan to'lov narxi kamaytirilib, yiliga 8600 so'm etib belgilandi. Ammo ayrim yurtdosh larimiz to'lovda muammo bo'layotganini aytishdi. Agarda to'lovda muammo bo'layotgan bo'lsa, o'sha maktab ma'muriyati yoki sinf rahbarlariga o'sha murojaat qilishligi mumkin bo'ladi. Bu umumta'lim maktablarida bu bo'yicha administratorlarimiz hozirgi kunda faoliyat yuritishadi. Bundan tashqari tuman xalq ta'limi bo'limi va shahar xalq ta'limi boshqarmasida ham ushbu texnik xodimlarimiz bor. Murojaat qilishsa, biz ularga tezkorlik bilan yordam berishga tayyormiz. Tizim yaxshi ishlamagan taqdirda to'lov muddati tugadi. Shunga kundalik.com ishlamayapti deb o'ylab, to'lov qilmoqchi bo'lgan va buni amalga oshira olmagan ota-onalar uchun ma'lumot. Kundalik.com ga to'lov muddati tugagach qayta to'lov qilishingiz mumkin. Aks holda to'lovni amalga oshira olmaysiz, chunki to'lov qabul qilinmaydi.